Ko'pchilikning e'tiborini tortgan yana bir mavzu. Jizzaxda tadbirkor otib o'ldirildi. Gap shundaki, ikki tadbirkor o'rtasida 3 yildan beri davom etayotgan kelishmovchilik janjalga aylanib, natijasi qotillikka olib keldi. Ulardan biri ikkinchisini o'ziga qarashli bo'lgan ov miltig'i bilan otib o'ldirgan. Yorqin Sodiqov holat bo'yicha lavha tayyorladi. Hodisa joriy yilning 3-fevral sanasida Forish tumanida sodir bo'lgan. Aydar Arnasoy ko'llar tizimi atrofidagi yer maydoni va baliqchilik bilan shug'ullanishga mo'ljallangan qurilmalar mojaro sababi hisoblangan. Paxtakor tumani Toshkent mahallasida yashovchi 62 yoshli tadbirkor sud qarori ijrosini ta'minlash maqsadida voqea joyiga borgan majburiy ijro byurosi xodimlari bilan birga ijro harakatlarida ishtirok etish uchun kelgan. Yer maydoni va binolar o'ziga tegishli bo'lmasa-da shu vaqtgacha foydalanib kelgan Arnasoy tumani G'ofur G'ulom mahallasida yashovchi 54 yoshli tadbirkor qarshilik ko'rsatishi natijasida o'rtada janjal kelib chiqib, oqibati ayanchli yakun topgan. Aydar Arnasoy ko'llar tizimiga qarashli Jizzax viloyati Forish tumani Egizbuloq mahalla fuqarolar yig'ini hududida xususiy korxona rahbarlaridan biri tomonidan o'zboshimchalik bilan qurilgan qurilmani buzdirish yuzasidan majburiy ijro byurosi xodimlari bilan birgalikda manfaatdor shaxs tomonidan ijro harakatlarida ishtirok etish uchun kelgan 1960 yılda tug'ilgan fuqaroni mazkur xususiy korxona rahbari 1968 yılda tug'ilgan fuqaro o'rtalarida bo'lgan kelishmovchilik oqibatida o'zidagi mavjud ov quroli bilan fuqaroning tanasiga bir marotaba o'q uzib, unga hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazib qasddan o'ldirgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jizzax viloyat prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Fuqaro qaysarlik qilib tinch yo'l bilan yerni qonuniy egasiga qaytarmagani o'rtadagi kelishmovchilikni kuchaytirdi. Natijada ulardan biri vafot etgan bo'lsa, ikkinchisiga nisbatan jinoiy ish ochildi.